Kimin qanaqa bitar? Xolasa hozir. Xolasa o'tkazilar hozir kendiradi. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz? 5251. Birar 1000 dollar yetmay qolsa ajdan qilib berasizmi? Nech pul bermadinglar oxiri? 5500. Nech pul qilishdi bozor? 1.5. Bermadingiz. 2900 minglar. Nech pul deyapsiz aka buni? Kelishtirib, dehqon minar menga. Gapdi, xudo xolasa ko'raverasizlar. Mashinaning holati, sons motor, konditsionerlar bor. Hop, aka texnik holati, kraskasi probega. Kraska top toza. Petno rixtovskachi. Bo'lishi mumkin emas. Вообще yo'q. Bismillahir rahmonir rahim. Hurmatli vatandoshlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan haloli 203 km. 203 mingmi? Ha. 203 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi oldida aka. Oldida. Usitr almashmaganmi? Usitr almashgan. Suyukka o'tmagan. Tekshirib olinadi aka. Tekshirib? Yo'qsa pulcha barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. E'tiborlarga xudo xolasa Nexia 1, Nexia 2 narxlarini Qo'qqon mashina bozoridan bugun syomka qilib chiroyli qilib ko'rsatdik. Ko'p akalarimiz so'raydi, Andijon arzonmi yoki Qo'qon arzonmi? Hozir ushbu savolingizga javobini topasiz. Sizdan faqatgina bitta like, o'rtoqlar kanalga obuna bo'lib qo'yish hamda videoni oxirigacha kuzatishingizni so'rab qolaman. Aynan siz uchun dehqon bob. Bugun hoja aka siz bo'lgan bitta mashina olmasangiz bo'lmaydi. Videoni oxirigacha ko'ring hamda nomerlarini sraz yozib oling, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Eng qizig'i o'rtoqlar. 2.5 ming puli borga, 2 ming puli borga bir yilga Nexia qilib beraman deyapti aka. Nexia 2 2013-yil 184 ming yurgan, 3-tamikin detalli kraskasi bor. 2.5 ming puli borga, xudo xolasa chiroyli qilib Nexiani qilib beraman deyapti. Shunday ekan o'rtoqlar nomerini yozib olinglar, siz aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xolasa xizmat bo'lsa kommentariy yozinglar, barcha-barchani sekin-sekin Telegram, WhatsAppdan yozishyapti. Navbat-navbat xudo xolasa yordamimizni ayamay yordam berib javoblar beryapmiz aka. Shuning uchun vaziyatni qo'ldan chiqarmanglar hamda yaxshilab o'rnashib olib aka oxirigacha ko'ringlar. Sizlardan faqatgina bitta iltimos, like bilan qo'llab-quvvatlasanglar bizdan zo'r-zo'r videolar chiqadi. O'zingizni ehtiyot qiling, atrofdagilarni ehtiyot qiling. Uyingizga, ota-onangizni, bola-chaqangizni oldiga sog'-omon yuzingizda tabassum bilan qaytib kelish nasib qilsin. Sizlar bilan xayrlashmayman, balki navbatdagi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Bismillahir rahmonir rahim. Hurmatli vatandoshlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan haloli 3 km. 203 mingmi? Ha. 203 ming kilometr yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi oldida aka. Oldida. Usitr almashmaganmi? Usitr almashgan. Suyukka o'tmagan. Tekshirib olinaveradi aka. Tekshirib, yo'qsa pul to'lanaveradi. Dons motor o'rtoqlar. Rasxoti yo'q. Rasxoti vasha hamma yo'qariskiga aka. Hamma yo'qariskiga aka. Aha. O'z nomingizdan. Ha, shunaqa. Podravniklari ham xudo xolasi toza aka. Bu tomon ko'rinish holatlari. Mashinaning oxirgi pakalini, 4-chi pakalinaning oxirgi vipskalari o'rnatilgan, oxirgi versiyalari. Aha. Kompyuterlari, keyin mana injektorlari ham mana shular eng oxirgi vipskalari. Bo'ldi, tushunarli. Mashina propan. Shahar ichida 500 km bitta zarurki yuraveradi. Bo'ldi. To'ladi nech pulga? 6000 deyapsiz aka. Yo'q, gaz. Aka, assalomu alaykum. Charchamasdan tuzimizlar, shep tuzimiz rahmat. Aka, tinchmisiz? Nima gap? Qozog'istondan bugun keldik. Yashang, brat. Bo'ldi, qop to'ldim axir. Bo'l, qop to'lgan bo'lsa hisob. Ichki holat, balonlar, parokrilani ko'rinishi. Koreyski. Qumxoz yetim aka. Texnik holatni og'iz ochmay qo'ring. Yo'q aka. Zver, xudo xolasa. 100% garantiyasi bor aka. Qayerdagi mashina aka? Qo'qonniki aka. Qo'qonniki. Hop. Dehqonchilikmi? Ha, aka. Dehqon mashina. Shipka ko'tarib chirishlar akalar, ko'raverasizlar holatini. Sidenya Cobalt-nikimi bu? Cobalt apagrivatorli aka. Cobalt isiydi. Javob. Ha, bo'ldi gap yo'q. Barlar bor, Lacetti. Aha. Sizda xudo xolasa. Mana bo'lmasa o'rtoqlar, magnetofoni ham injiq ekan, torpedaning ustki qismi, tomon ko'rinishlari, bu kalonkachalari ham boshlar. Pishalka, gers. Hop, bu video registrator qoladi. Zadniy vitchi. Aka, hamma hech narsasini yechmaymiz aka. Mana shu yerda nimani ko'rib turgan bo'lsangiz, hech narsasi yechilmaydi aka, hamma yo'q qoladi. Ulti ham bor aka, mana. Ana bo'lmasa, zavod qilamiz? Zavod qiladi. Xo'p, mana holati. Chiqib tushish joylari, ichki holat, patologlari yaxshigina. 500 km aka. 500 km tabletka shahar ichida akalar ko'raverasizlar. Bitta to'ldirasiz. Zapravkada nech pulga to'ldirasiz uni? Zapravkada 200 ming so'mga to'ladi. Xo'jalikdachi? Xo'jalikda 100 ming so'm. Agar qo'ldan olaman, o'zim olib chiqaman deydigan bo'lsangiz, 40 ming so'm, 35 ming so'm atrofida to'ladi aka. 40 ming so'm ham deylik, o'rtoqlar 40 mingga gaz quyasiz. Propanni dokumenti bor?
Oho, shunaqa qimmat bo'lib ketganmi propan? Metandan ham qimmat ekanda. Akalar, xudo xolasa 500 km 40 mingga to'ldirasizlar, javob deyapti hammayoga. Konkretni gapiring pulini aka. 6 ming aka, ozdan-oz o'tib beramiz aka. 50 ta bor desa-chi? Yo, aka, 5 ming ham bitmadi. Yo'g'i, bugun qildimi? Hadavoygacha 100 qo'y, lizinkasigacha qaraysiz ke. Bo'ldi, gap yo'q. Variant qanaqa? Naqd aka, variant. Faqat naqd. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 li. 975. 975. 55-51. 55-51. Birar 1000 dollar yetmay qolsa ajdan qilib beraverasizmi? Maslahatlashamiz. Qilib beraveramiz, ha? Bo'ldi. O'sha full komplektatsiya yig'ildi. 3.5 million. Ha, bo'ldi, tushunarli. Bankdan pul olsachi? Qizig'i yo'q aka menga. Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'y, yo aytdingiz-a nomeringiz? Ha, nomerim aytdim. Bo'ldi. Bozorlar bersin aka, sog' bo'linglar. Vatandoshlar, davom etamiz. Nexia bir rang oppoq 2006-yil deyapti. Xudo xolasa ko'raverasizlar. Mashinaning holati, sons motor, konditsionerlar bor. Hop, aka, texnik holati, kraskasi, probegi. Kraska top-toza. Petno rixtovkachi. Bo'lishi mumkin emas. Вообще yo'q. Kim mingan buni? Siz mingansiz. Professional ekansiz-da. Bir qo'lmi yoki ikkinchi qo'lmi? İkinci kol. Bo'lavera. Qayerdan? Qayerdagi mashina? Qayer? Bog'dod, balon holatlar, ichki holat, parokrilan ko'rish. Petno rixtovka yo'q, kraska top tuzuk ham deyapti. 2006 ekan, opa. Probegi qancha dedingiz? 390 ming yurgan. Pulini aytib qo'ying opaga. 5 ming. Kamini qilib beradi, kamisizlar opada, so'ravasizlar mana. Sitlar xudo xolasi o'ziniki, konditsionerlar, motor holatlari so'nsaki, mana xudo xolasi almashmagan. Hop, podramniklarning ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan ekan. Bu holatlari ham xudo xolasi mashina toza. Hop, polnosti mana kapotining ko'rinishi. Motor rasot yo'qmi? Yo'q, hadavoy korobkalarichi. Hamma yo'q, xudo xolasi zo'r minishga tayyor mashina. Mana. Hop, aka. Dokument qanaqa bitadi bu jonivorni? Oson bitadi. Holasi o'tkazib oladi, holasi generalni. Linonim qilingan, polik tashlangan, mana stoyka holatlarining ko'rinishi. Eshiklar ko'tarib chirgichlar polnosti, bu holat ko'rinishlari, tarpidan ustki qismi, magnitofon, bu tomon, orqa tomon sidenya, patologlar. Qani bagajini bosib qo'yingcha aka. Bagajini ko'rsat ukam deganlarga, mana orqa tomon ko'rinishlari, pollari. Gaz balon, zapas balon, mana holati, ko'rinishlari, bu tomon ko'rinishlar, bu holat. Xo'p, deganda zapas balon dam kirat kuruch pol qismlari mana ko'rib o'zingizlar bir qator baho beraveringlar. Yaxshi, mashina holati go'zal. Nech pul deyapsiz aka buni? Kelishtirib. Dehqon minar menga. Minar menga 5000. Kamini qilib beramiz. Ha, 100 dollar deb beramiz. O'zingiz o'xshagan yaxshi akalar bor. Hozir ham ko'rdingiz, Qozog'istondan kelibdi bitta aka. 40 ta beli sinmagandan shtirsana bitta qo'lingizni olib bitta oshiq bersachi. Bu ne demek? Ne iş bulundu bu o zaman? 40 vermediniz mi? Az kaldı mı? Var. Variantı ne kadar ki variantı? Variantı yok, nakta. Barter için? Barter yok. Ne mi? Başka maşın olasın mı? Yok. Yok olasın mı? Stokhan yapacağız. Stokhan? Ha, böyle. Biz nasıl başlayıp bendik? Böyle. Yakşilik gibi olsun, ne mi bu seyem? Numeri zaten bu ne? 91'lik. Aha. 699. Aha. 1951. 1951. Böyle. Bozalık öğrenin ki. Bu da olası. Bir telefon qilishadi, kelishtirib berasiz, bir maslahat qilib. Sog' bo'ling aka. 4600 qilishibdi, bermadim deyapti. O'ylab qarasizlar, Nexia birlarida ham holatiga qarab narxi anchagina bo'ladi. Chunki mana shu 4600 bo'lgan Nexia 2 ham olsalar bo'ladi o'rtada. Lekin Nexia 1 ish qivozi boshqa, Nexia 2 ish qivozi baribir boshqa. Ko'raverasizlar mana holatini. 2013-yil ishlab chiqarilgan, qayerda bor? Kraskasi. Kraskasi. Chapot qanot, ashi qanotda bor. Ichiga o'tgan o'tmaganmi? Yo'q, yo'q. Ichiga o'tmagan-a? Javob. Tekshirtirib olaveradi. Probegi qancha aka? Hozir o'zim ko'rib olaman. Aka, bu sitlar almashmagan-a, xudo xolasa? Yo'q, yo'q. Mashina qayerdiki? Balon, polnisti mana aka, ko'ringlar holatlarini, kalpaylarini. O'zini haloli. Tochni. Qayerdiki mashina? Anjon. Anjondan keldingizmi? Farg'onali. Farg'onalisiz. Bo'ldi, tushunarli. Tirikchilik. Motorda rasxot yo'q. Hadavoy korobkalar? Hamma yo'q joyida.
Hiç qayerda ishi yo'q. Shunda oladi meni ketaveradi. Mana patronliklari. Shunka. Nechta 4 teshikmi yotamanmi? 4 teshik ekanda. Xo'p, shunka kakalar, rinonim qilingan, polik tashlangan, salon prostoy. Mana ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Bu yerda nasvayni sog'inganlar uchun turib, tavshirga ko'tarib turishlar. Sijeniyachi xol bar magnitofon radnoy tarpedan qismi bu holat ichki ko'rinishlari. Orqa tomon sijeniya ko'rinishi, patolog qismining holati yaxshi. Xo'p, ko'ringlar chakalar. Ko'rinishlarini mana orqa tomon ko'rinish holatlari. Xo'p, ichki holat, parokriyer, balonlar, kalpaklari. Bu tomonda sporlerlar joylashgan 448 PA. Xo'p, akalar. Mana chotlarning ko'rinishlari ko'ringlar. Bu yerda kapotlar akalar, bu holat ko'rinish holatlari. Gaz balon. Aha. Zapas balon, damkratkich 100 nechta dediz? Gaz balon? 100 tali gaz balon bo'laveradi. Dokumentini bo'yi bitadi. Shu yerda o'zida. Bo'ldi, xolasi generalni xolasi o'tkazib oladi. Nech pul deyapsiz aka mashinani? 5200 kamini qilib beramiz. Variant kelib bering chiroyli qilib. Minarmanga. 2500 pulinglar bo'lsa, hurmatli do'stlar, varianti 6 oygami, 1 yilgami? 1 yilga bo'laveradi, gap yo'q. Uzvorishga 2500 ga kelar. 1 yilda uzib tashlaysizlar endi. Naqdga nech pul qildi aka, siz ham qiynamang, o'zingiz ayting, faqat to'g'risini ayting. Bermaganingiz nech pul? 2700. Bermadingizmi? Yaxshi narx qildi-yu. Oz qoldi mahar dedingizga? Endi biror marta qolmasa ham shu narsa qilmay, barakasini bersin-ku, keyingilardan qolib ketar. Ha? Andijondan? Ha, bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying unda. 94. Aha. 133 0050. Bo'ldi aka, gap yo'q. Vatandoshlar, 2009-yil 158 000 yurgan qop-qora bumeridan. Nomer ham podarka emas, hanni xunni emas, 300 ko'rasizlar qoladini. Kraskasini toza deyapti, xudo xolasa, yurgani ham halol deyapti. Mana akamiz o'zi obet qilyapti-ku, usitlar ham yo'q, o'zini kukam dedi. Dinonim motorda rasvodlar yo'q, reduktor holatlari, podrarniklari xudo xolasa yaxshi dedi. Uka, hadavoy korobka, motorda rasvodlar yo'q. Polnisi ustiga tekshirtilib, yoqqan joyga pulini sanuradi deyapti. İçki xolat, parokriyalar, kalpaklar, balonlarning ko'rinishi. Aha. Hop. Qani linonim qilingan polgini tashab qo'yibdi. Eshiklar, afshibka ko'tarib tushirgich, upravleniya, sijeniyachi xol, barlar bor akalar. Mana holati. Dokumentini ham liboyga bitkazib beraman deyapti. Mana akalar ko'rdim. Gazdan o'rnatilgan magnitofon, tarpedan ustki qismi. Hop, yaxshi. Signallar ham jab bo'lacha, orqa tomon sijeniya, patolog qismlari. Aha. Xo'p, deganda mashinaning ko'rinishi. Ko'rib o'zingiz baho beraverasizlar. Bu ko'rinish holatlari, chiqib tushish joylari, eshiklar, bu tomon ko'rinishlari yaxshi. Orqa tomondan bumer. Mashina shunkaga o'xshayapti, akalar. Xo'p. Qani orqa tomondan gaz balonlar, zapas balon. Mana pol qismining ko'rinish holatlari, gaz balonlari, bu holat ko'rinishlari, chokladi. Yaxshi. Hop. Aka, nech pul deyapsiz buni? 52. 52 kamini qilib beramiz. Variant qanaqa? Naqd. Faqat naqd. Barterichi. Bankdan bo'la bersa? Pul bo'lsa bo'ldi, beraveradi. Pul bo'lsa bo'ldi, beraveradi. Samidra pul beryaptimi? Qarzga olamaz mana. Nech pul bermadilar oxiri? 5500. Nech pul qilishdi bozor? 4.5. Bermadingiz. 2900 mingmi? 4500 qilishibdi, bermabdi vatandosh. Arzaniyasi qanaqa? Arzaniyasi 1000 dollar yetmay qolsa, 20 kun 30 kunga sabr qilib turing desa, bo'lmaydimi? Mana mashina olamanda. Qanaqa mashina olasiz? Opani olaman. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik 533 533 33 10 90lik vatandoshlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Stalnoy nechchi deyilar? Kraskasi qanaqa? Probegi chi? 380 000 yurgan. Bu yashida. Bu yashida. Xo'p, yaxshi, bu yerda kraskasi bor ekan.
Aha, hech qolat parokkilar. Bular ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, faqat ustida akalar. Probegini aytdi, umuman olganda oldi tomon parokkilarning ko'rinishlari. Bu kalpagi ham diski o'xshab ko'rinadi. Mana ko'rinishi. Orqa tomon, oldi tomon, xudo xolasa yaxshi. Oldi orqa put ekan, pechat deyapti. Aka qayerdagi mashina? Rishtonliklar bo'lsa kommentariyada yozib qo'yinglar. Rishton nomer 1 deb yozdilar. Mana ustitlar ham o'ziniki. Sons motor, reduktorlari, podramiklarning ko'rinishlari, bu holatlari. Mana kaputlarning ustki holat ko'rinishlari. Xo'p deganda, yaxshi. Balon ichki holat, parokkilarning ko'rinishlari. Xo'p. 10. Labo 13 ekan. Aga 3 minutga yoqib tursam bo'ladimi? Xo'p, yaxshi. Holatda linonim qilingan poligini tashlab olamiz ekan. Ichiklar, afshik ko'tarib yurishlar, bu tomon stoyka holatlari ekan. Mana prosto ko'tarib yurishlar. Sideniya chexol, mana holatlari. Barcha ko'rayotganlar bitta laykni bosib qo'yinglar, nasib qilsin sizlarga ham barlar. Orqa tomon sideniya, patolog qismlari. Magnitofon, torpedaning ustki qismi, bu holat ko'rinishlari yaxshi. Xo'p, deganda pardalar tutilgan ekan. Ichki holatlar chiqib tushish joylari yaxshi. Aha. Xo'p deganda ko'ringlar akalar 107 EA gaz balon bu holatlari. Aha. Dokument qanaqa bitar? Xolasa hozir. Xolasa o'tkazilar hol sindiradi. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz? 5200 deyapti. 5200 kamini qilib beramiz. Bering variantga chiroyli qilib. Bu aka 3000 naqd. 3000 naqd. Bankka unashmayapti, ko'pchilik tushunmayapti bankni. Oddiy hol. Ha. Bo'ldi, bankka qilib beraveramiz ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. Aha. 329 0627. 0627. Aka, naqdga 45 dan bor desangchi. Yo'q, aka, ichcha qo'yishsin. Nech pul, nech pulga bermaysiz? Qanot 43.5 deb bo'ldi. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ydingiz? Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. O'rtoqlar dehqonman deb aytdi, ayab 45 ta desam 43.5 ham qilishibdi. Bermabdi vatandoshlar, lekin yaxshi narx qilishibdi. Mana holat. 2006-yil ishlab chiqarilgan Nexia bir rangi oppoq. Xo'p, tomdan pastasi vijit bo'lgan, oldi orqa buta aka. Oldi orqa bus butun, balonlar xudo xolasi yap yangi, ichki holat parokkilar kalpaklarining kelinishi. Tozaga sepib olgan. Oq tusiga sepganmi? Oq. Stoykalarida ham yo'q, do'stim. Ha. Faqat tashini o'zi. Faqat tash xolasi? Mana qarang. Xo'p. Nima sababdan sepib qo'rgan aka? Jicha rang hali yoqmay qolgan. Mattan pag'i sepilgan, tom. Bo'ldi, bo'ldi, mana bilinyaptiz. Hakada mana tomlari toza, xudo xolasi tozaning ustiga sepib qo'rgan deya. Linonim qilingan, poligini tashlab olamiz. Eshiklar ham xudo xolasi kojinni ko'tarib turguch upravleniye, sideniya chexol, mana holatlari. Mashina zavodskiy shumka. Yaxshigina holatda akalar ko'raverasizlar. Xo'p. Ichki holat torpedaning qismi yangidek 597 ming yurgan. Rollar yaxshigina holatda. Orqa tomon ko'rinishi deniyalari, patologlar akalar, mana luklarini ko'rishinglar mumkin. Xudo xolasa chiroyli qilib, menimcha o'zlari o'rnatishgan. Lukni o'zlari ochirgansizlar aka? Ha, lukni o'zlari. Yaxshi. Shumka polnosti mashina, zavodskiy. Mana. Bo'laveradi aka. Ustitlar o'zinikimi? Ustitlar o'ziniki, xudo xolasa almashmagan ekanlar, radiatorlar ham yo'q, xudo xolasa zo'r. Motor dons, podramniklarning ko'rinish holatlari, mana ko'rib o'zlar bir qator baho beraverasizlar. Iloji boricha mashina olayotganda yaxshilab ko'rib, tekshirib olishlarini so'rab qilaman. Mana sari kapotlari yaxshi holati, ichki holat, parokkilarning ko'rinishi, mana holati. Mejikal pultlari bor. Zavod qilamizmi? Kalonkalari ham bor, beraman. Bo'ldi, kalonkalari ham yo'q bor. Chiqib shu joylar. Qayerdagi aka mashina? Shahar Farg'ona. Farg'ona shaharniki o'rtoqlar, ko'raverasizlar. O'z nomingizda. Xolasi o'tkazadi, xolasi generalni. Eshitdinglar akalar, xolasi o'tkazadi, xolasi generalni. Kim ham yo'qiga javob deyapti? G'irt dehqonchilik. Ko'raverasizlar. Qani? Orqa tomondan ko'rinishlari gaz balonlar. Zapas balon, kuluchlar, pol qismlarining ko'rinishlari. Pollari ham yaxshi, butunga. Nimalarni ko'rsatib qo'yaman, zavodskiy shumka. Qani? Zavodskiy shumka akalar ko'raverasizlar, yaxshi. Chorklari ham akalar bu tomon ko'rinishlari. Aha. Kapotlar o'ziniki, hamma. Minarmanga chiroyli qilib berasizmi aka?
Va bank ham qilib beraveramiz. 1-2 ming bersalar qolganini. 2 ming puli borga qolganini bank qilib beraman deyapti. Variantini gapiring aka. Variantga berilmaymiz, bank qilib beramiz. Nech pul deyapsiz aka? 4 mingdan chichi o'tib beramiz ozgina. 4 mingdan jindi o'tib beramiz. Barterichi. Barter qilaveramiz bir. Meksikki bo'lsa. Aha. O'zga o'xshagan minar manakalar so'ra bir 30 ta pulim bor desa-chi. Qilaveramizmi? 4 mingdan chichi o'tib beramiz aka. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 97lik. Aha. 419. 419. 4900. 4900. 2006 bu? 2006. 2006 yil akalar 597 ming yurgan ekan. Butun mashina. Butun mashina o'zini halola. Chiroyli qilib beraman deyapti. Bo'ldi aka. Bir nech pul qildi bozor? Bermaganingizni aytib qo'ying. 3600 ga bermadik. 3600 ga bermadingiz. Arzaniyasini qilib beraverasiz. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Xo'p aka. Ko'rdinglar akalar, biz keldik, uje xaridorlar bosib qoldi. Mana shunaqa, syomka qildirmagan akalar o'tiraveradi, syomka qildirmay. Shuning uchun ruxsatni beraverish kerak. Ha, sarorga holati. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. 2007-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 rangi oppoq holatini ko'raverasizlar. Xo'p, kraskasi? Kraskasi kirilda. Kirilda kapotda. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan javob. Liboyga tekshirtirib olaveradi. Qolgan joy top toza. Bo'ldi, xo'p. Probegi qancha aka buni? 400 ming. Ismingiz Alisher aka emasmi? 400 ming yurgan, o'sitlari o'ziniki. Motor darasotlari yo'q. Yo'q. Adoy karobkada. Karobkalar ham yo'q, chotki. Bo'ldi, qayerdagi mashina aka? Uchko'prik. Uchko'prikdan tomosha qilayotgan akalarga yozib qo'yinglar kommentariyada. Mana sizlar tomondan chiqibdi mashina. Patronliklarning ko'rinishi, xudo xolasa. Yaxshigina. Xo'p, balon qismlari, ichki holat, parokrilar, ko'rinishlar akar, yangidek holatda kalpaklari ham, pavrot mixchalari, mashinaning holati. Ichki salonga keladigan bo'lsak, linonim qilingan, polik tashlangan, afshipka, ko'tarib tushirgich, upravleniya, mana stoyka holatlari. Agar barlar o'rnatilgan, chexollar, xudo xolasa mana ko'raverasizlar. Pioner magnetofon, pioner kolonka. Mashinangiz nomingizdami? Aha. Xo'p, o'tkazib olish generalni bo'laveradi, farqisi yo'q, kelishtirib beramiz ukam deyapti. Yaxshi. Orqaga pardalar tutilgan? Yo'q, keyin salafondan tortilgan. Qanaqa salafondan tortilgan? Qanaqa klenka? 100%. O'rtog'ingiz ko'raverasiz. Ishqilib dokumenti bormi yo? Dokumentlar bor. Qochishgachami ruxsat? Yetib olgan joygacha ruxsat bo'laveradi. Choklar akalar ko'raverasizlar. Aha, orqa tomondan ko'rinishlari. Chiroyli qilib berasiz aka. Chiroyli. Dehqon xursand qilsin endi unaqa men. Mana akalar pol qismlari, zapas balonda uje yetib ketdi oma. Pollari yaxshigina, choplari ko'rinishlari. To'g'ri. Gapiring aka bir chiroyli qilib. 4500 kamini qilib beramiz. Bering variantga chiroyli qilib. 2000 puli borga ketdimi? 2000 puli borga 6 oyga ketdi. 1 yilgacha. 6 oy o'rtada. Bankga beraveramiz. Bo'ldi, xo'p. Naqdga bir necha pul aka? Naqdga kelishamiz, a, telefon qilsin. 35 ta bor aloqaga chiqsinmi, chiqmasinmi? Undan tepa. Undan tepas. Barter ichi mashinaga almashtirsin. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 33lik. Aha. 217. 44? 00. Zo'r. Bermaganingiz necha pul? 3800 ga berilmabdi. Bu xolasi oz qopdi jo'ralar. Telefon qilasizlar, aloqaga chiqib olasiz. Arzaniyasini qilib berasiz kerak-a? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bunisi nechi? Ha? Ha, chiqdingiz aka? Aka reklama qo'shib qo'yaymi? Ko'ryapsizlarmi? Egasi yo'qmi? Lekin chiroyli ekan-a mashina. Qanday ko'raman?